Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan ekonometrika fanidan amaliy mashg'ulot bilan boshlaymiz. Birinchi mavzuimiz, birinchi darsimiz bu ekonometrika fani haqida tushunchalar, o'sha modellar haqida tushuncha berishimiz kerak edi. Endi amaliy mashg'ulotda odatda biz masalalar yechib, misollar yechib o'rganganmiz. Bugungi mana bu mavzuda bo'ladigan amaliy mashg'ulotimiz bu ham shunaqa bo'ladi-yu, faqat bu yerda unaqa yechadigan masalalar bo'lmaydi. Sababi model tuzish. Umuman model deganda mana leksiyada o'qigan do'stlar har bitta tabiatdagi har bir jarayonni, har bir hodisani modellari bo'ladi. Aynan matematik modellar haqida gaplashadigan bo'lsak, biz birorta jarayon, misol uchun issiqlikni tarqalishini matematik modeli bo'ladi, yorug'likni tarqalishini matematik modeli bo'ladi yoki harakatning matematik modeli bo'ladi. Xuddi shunga o'xshash, mana sizlarni sohangizga bog'laydigan bo'lsak, iqtisodiy jarayonlarning matematik modellari ham bo'ladi. Misol uchun o'sha mana dollar valyutani kursi o'zgarib turadi, markaziy bank tomonidan o'zgartirib turiladi. Ana shuni ham aslida o'sha nimaga asoslanib o'zgaradi o'sha valyutani kursi. Misol uchun 10,000 deylik, 10,000 152 so'm bo'lsa, bir haftadan keyin 10,161 so'm. Nimaga asoslanib 9 so'mga ko'tarildi? Mana shu narsani aslida matematik modeli bo'ladi. Endi u modellarni o'sha valyutani narxini hisob-kitob qiladigan nimalar, tashkilotlar o'sha model ishlab chiqadi. Umuman model ishlab chiqishda albatta o'sha jarayonni batafsil barcha ma'lumotlari kerak bo'ladi. Modelni ishlab, matematik modelni ishlab chiqish uchun o'sha jarayonda ishtirok etayotgan barcha ma'lumot kerak bo'ladi. Masalan, men sizlarga bir ikkitagina modelni ko'rsataman. Mana ko'p, ayniqsa mana shu oxirgi 2 yillarda ko'p jaranglayapti shunaqa narsa, iste'mol savatchasi degan narsa. Ana shu iste'mol savatchasini matematik modeli qanaqa bo'ladi? Mana shu narsani olib ko'rsatmoqchiman. Biz doskada ishlaymiz. Keyin prezentatsiya ham bor, endi keyingi darsga misollar yechishdi. Asosan doskada ishlaymiz. Demak, bu qanaqa? Iste'mol savatchasi nima? O'zi umuman mana endi sizlar iqtisodchisizlar, bu narsani bilasizlar, tushunasizlar, iste'mol savatchasi o'zi nima. Endi o'shani matematik modelini ko'ramiz. Endi matematik modelda bizga kerak bo'ladi o'sha iste'mol savatchasi. O'sha iste'mol savatchasini hosil qilish uchun qanaqa ma'lumotlar kerak bizga? Ana shularni avvalambor matematik belgilar bilan belgilab olishimiz kerak. Masalan, kerak bo'ladi o'sha har bir aholining jon boshiga qanaqa oziq-ovqat mahsulotlari kerak yoki qancha kerak, mana shunaqangi ma'lumotlar kerak bo'ladi bizga. Keyin aynan o'sha iste'mol savatchasi yaratilayotgan yil uchun o'sha aholi jon boshiga bo'ladigan daromad, misol uchun bitta oilani iste'mol savatchasi qilinayotgan bo'lsa, o'sha oilaga tushayotgan daromad o'sha oiladagi har bir jon boshiga qanchadan to'g'ri keladi, mana shunaqangi ma'lumot kerak bo'ladi. Keyin o'sha yashash uchun, o'sha odam yashash uchun qanaqangi qiymatlarda, o'sha misol uchun qancha go'sht yeyish kerak,
qancha deylik shirinlik yeyish kerak, mana shunaqangi miqdorlari bor. Endi u bizda yo'q unaqa informatsiya, mana shunaqangi miqdorlar bor. Ana shunaqangi miqdorlarni aniqlaydigan ko'rsatkichlar bo'lishi kerak. Ana shu ko'rsatkichlardan foydalanamiz. Demak, birinchi o'rinda S bilan belgilaymiz. Bu o'sha iste'mol savatchasi yaratilayotgan yil uchun aholi jon boshiga kerak bo'ladigan oziq-ovqat mahsulotlarining iste'moli, ya'ni qancha iste'mol qilish kerak. Keyingisi Y bilan belgilaymiz. Bu ana shu yil uchun aholi jon boshiga to'g'ri keladigan daromad. Keyin T bilan belgilaymiz. Bu ana shu mahsulot uchun yashash indeksining umumiy qiymatiga moslangan narxlar indeksi. Ya'ni o'sha mahsulotni misol uchun deylik 200 gram go'sht yeyish kerak bo'lsa, o'sha 200 gram go'sht qancha pul? Mana shu narx, mana shu narx bo'ladi. Endi tak, o'shanda iste'mol savatchasi quyidagicha bo'ladi. LM S teng bitta 0 bitta 1 LM Y bitta 2 LM T. Mana shu iste'mol savatchasining matematik modeli bo'ladi. Endi bu yerda S ni aytdik, Y'ni aytdik, T ni aytdik, lekin bittalarni aytmadik. Bitta 0, bitta 1 bitta 0, bitta 1, bitta 2. Bular o'zgarmas sonlar bo'ladi. Mana shunaqangi koeffitsientlarga bog'liq bo'ladi. Bu koeffitsientlar odatda o'zgarmas bo'ladi. Mana shu. Mana shu iste'mol savatchasi hamda iste'mol savatchasining matematik modeli. Mana shu matematik model. Mana shu bu faqat bittagina bitta bir iste'mol savatchasining modeli, lekin iqtisodiyotda bunaqangi jarayonlar juda ham ko'p. Ulardan har biriga albatta alohida modellar tuziladi. Keyingi modelimiz bu o'sha bozordagi talab hamda taklifni hisoblaydigan model, talab va taklif modeli bo'ladi. Endi sizlar mana iqtisod endi mutaxassisligingizlar shunaqa bu narsalarni, mana bu iste'mol savatchasi o'zi nima yoki talab nima, taklif nima, ularni muvozanati qanaqa, bu narsalarni ko'rgansizlar boshqa o'sha mutaxassislik fanlaringda balki ko'rgandingizlar, endi man bilmayman. Lekin aynan o'sha sizlar iqtisodda o'rganayotgan yoki o'rgangan mana shu jarayonlarning biz matematik modeli haqida gapiramiz. Bular matematik model. Endi sizlar matematik model tuzishni o'rganganingizdan keyin o'sha mutaxassislik fanlaridagi jarayon uchun o'sha matematik modelni tuzasizlarda, keyin ana shu yerda endi o'zida tenglama tuzilishi mumkin, tenglamalar sistemasi tuzilishi mumkin, differential tenglama tuzilishi mumkin o'sha model sifatida. O'sha sizlar mana birinchi kursdan boshlab o'tgan hamma iqtisodchilar uchun matematika, iqtisodiy matematika, mana shularning hammasida sizlar ko'rgan matematik tushunchalar, matematik ifodalar ana shu modellarda o'z aksini topadi. Mana shu o'sha sizlar bilib tuzgan modelinglar o'sha biladigan integral bo'lishi mumkin, differensial tenglama bo'lishi mumkin, qator bo'lishi mumkin va hokazo. Ana shuning uchun ham bu fanlar sizlarga o'tilgan. Endi hozir o'sha talab va taklifni sistemasini man keltiraman. Bu talab bitta bir, bitta ikki qadar, bitta uch,
Bu talep kutu es alta bir alta iki tı alta üç tı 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 es yontı. Bu taktik. Şimdi bana şu sistema bu ikala bu mana birincisi bu talabning modeli, ikkinchisi taklifning modeli. Bu ikkalasi sistema sifatida talab va taklif modeli hosil bo'ladi. Endi bu yerda, bu demak, aynan o'sha vaqtdagi tovarga bo'lgan talab, mana mana bu QTD. Xo'p, TT, mana mana bu TT bu aynan o'sha vaqtdagi tovarning narxi, YT esa bu aynan o'sha vaqtdagi o'sha mijozning daromadi, ya'ni o'sha mahsulotni xarid qilmoqchi bo'lgan mijozning daromadi. Bitta bir, bitta ikki, bitta uchlar bu o'zgarmas koeffitsiyentlar. UT esa UT bu tasodifiy komponenta deyiladi. Tasodifiy nimadir ta'sir qilishi mumkin mana shu nima deydi? Talabning talab mana shu talabga mana shu narsani mijoz talab qilib, talab mijozda talab uyg'onish uchun qandaydir ta'sir bo'ladi. Bu tasodifiy ta'sir. Tasodifiy. Endi xuddi shunga o'xshash bu keyingisi, ikkinchisi QTF bu taklifniki. Taklif mana bu aynan o'sha vaqtdagi mahsulotning narxi bo'lsa, bu undan avvalgi vaqtdagi mahsulotning narxi. O'shanga qarab taklif beradi. Misol uchun kecha 75 mingdan go'sht topgan bo'lsa, bugun 70 mingdan yo 75 mingdan bugungi taklif bor, kechagi taklif bor. Narxi ana shu narxdan kelib chiqib, o'sha narxlardan kelib chiqib, bugun taklif qiladi. Mana go'sht bugun mana shuncha turadi degan ma'noda taklif qiladi. Bu yerda ham mana bu epsilonda o'sha tasodifiy komponenta. Bo'lishi mumkin, misol uchun mana bozorda deylik, kichikroq bozorda 3ta joyda go'sht sotadi. Go'sht misol uchun kecha 65 ming so'm bo'lgan. Bugun 70 mingdan sotib rejalashtirilgan o'sha anaqani go'shtni endi sotib oladi-yu. Ular ham sotuvchilar ham go'shtni oladi-yu anaqadan. Deylik, o'sha chorvadordan oladi, molni qo'yib oladi go'shtni. Ana shuni chorvadordan misol uchun kecha 60 mingdan olib 65 mingga sotgan bo'lsa, bugun chorvador 65 mingdan berayotgan bo'lsa, bu 70 mingdan sotish kerak. Buni taklifi 70 mingdan sotish. Lekin ana shu 3ta go'sht sotuvchidan deylik bittasi bugun ishga chiqmadi. Bugun ishga chiqmasa, bu qolgan ikkitasining mahsulot ko'proq ketadi-yu. O'shaning hisobiga 70 ming emas, 72 ming deb sotish mumkin. Mana mana bu epsilon ketdi, ana shu tasodif. O'sha kunlik, o'sha vaqtdagi tasodif. Tasodifiy komponenta, o'sha uchinchisining ishga chiqmasligi bu tasodif. Yoki qanaqadir rahbariyatmi kimdir kelib go'sht narxini 70 ming emas 60 mingdan sotasan deb boshida turib olishi mumkin. Deylik 1 soat, 2 soat soliqdan yo hokimiyatdan kelib, hozir mana ayni shu kunlarda bo'layotgan jarayonda go'shtni mana shunaqa narxda sotasan deb boshida turib oladida majbur bo'ladi o'shanaqa sotishga. Bu ana shunaqangi tasodifiy komponenta, tasodifiy o'sha aynan o'sha momentdagi, o'sha vaqtdagi ta'sir qiladigan tasodif. Так, modellar mana shular. Endi ko'p gapirish mumkin. Xullas, ana shu iqtisodiy jarayonlarni o'rganish uchun tuziladigan matematik formula bu ana shu o'sha iqtisodiy jarayonning matematik modeli deyiladi. Va o'sha birinchi mavzuga bunaqa ko'p to'xtalmoqchi emas edim. Sababi bu ko'proq nazariya birinchi mavzu.
ikinci mavzudan başlayıp sizlerle misalla işleyimiz. Adı doğrudan doğru ikinci mavzuda okuyacağımız. İkinci mavzuyumuzda biz aynen bana şuna kanki modeller bile işler cereyanında sizler sadece matematiklerin arkadaşımız onların sorularını kurgan sizler tasadüfi cereyanlar, tasadüfi muhdorlar bir kurgan sizler, tasadüfi muhdorlarının sonlu karakteristikleri var. Ana şuna, ana şu sonlu karakteristiklerini sorulaşı bir isliğimizde düşünce okşuş masallarını aldık. Bir kuramı konuşu ikinci dersimizde. Demek tasadüfi muhdorlarda sonlu karakteristikler var. Matematik kısımda diskürsiye ortaça kvadrat çiftlenmiş. Bu narsalarını kısmen tanışkansılar yine bir mertte isleş buladı. Hem de büyüdüğün bir sal boşluklara masallarını kuramış. Demek ben prezentasyadan faydalanamam. Bir de masallar keltirilgen. Kereye bugün de dosyadan yana faydalanamamız. Prezentasyayı kurun yaptı mı? Bana prezentasyada uşa sıla biladigen narsalar bor bu yurda. Uşa bana birinci misolga karasayla A bu bitta tasadüfi hodisa. Ana şu tasadüfi hodisan kandaydır ruhi verişi ihtimali bor. Bu narsani urgangan sizlar. Misol uchun tanga tashlash tajribasida tangani raqam tomoni bilan tushish hodisasi bu tasadüfi hodisa. U hodisani ruhi berishi ehtimoli 1/2. Bu narsalarni bilasizlar. Mana shu A qandaydir bitta tasodifiy hodisa, P ana shu tasodifiy hodisaning ruhi berishi ehtimoli. Ruhi berishi ehtimoli. Endi agar A hodisaning ruhi berishi ehtimoli P bo'lsa, uning mana shu A hodisaning ruhi bermaslik ehtimoli nimaga teng? Kim aytadi? Qul bo'ladi keyin o'sha. Qul bo'ladi. O'sha qul bilan P'ning yig'indisi doim birga teng bo'ladi. Bular A hodisani ro'y berishi bilan A hodisani ro'y bermasligi bir-biriga teskari hodisalar. O'shaning uchun ularning yig'indisi doim birga teng bo'ladi. Demak, agar demak shunday bo'ladigan bo'lsa, u holda ana shu bitta tajriba o'tkazilganda o'sha hodisaning A hodisaning ro'y berishlar sonining matematik kutilmasini toping. O'zi bir martagina tajriba o'tkazilyapti. Ana shu bitta tajribada ana shu hodisaning ro'y berishlar soni ning matematik kutilmasini topishimiz kerak. Ro'y berishlar soni degani o'sha bir marta tajriba o'tkazilganda necha marta A hodisa ro'y berishi mumkin degan savolga birinchi javob berish kerak. Bir marta tajriba o'tkazilganda A hodisa o'sha bir martada ro'y berishi mumkin yoki umuman ro'y bermasligi mumkin. İki marta ro'y bera olmaydi chunki tajriba o'zi bir marta o'tkazilyapti. O'shaning uchun mana shu biz ana shu ana shu sonni bu tasodifiy son-ku. Ro'y bir marta ro'y berishi mumkin, umuman ro'y bermasligi mumkin. Bu tasodifiy son. Ana shu tasodifiy miqdor. Ana shu tasodifiy miqdorimiz mana qis deb belgilaymizda bu qis 0 bilan 1 qiymatni qabul qiladi. 0 marta A hodisa ro'y berishi mumkin, 1 marta o'sha A hodisa ro'y berishi mumkin. Endi ehtimolligi esa o'sha A hodisani ro'y berishi ehtimoli 1 marta ro'y berganda ro'y berishi ehtimoli P, 0 marta ro'y berganda 0 marta ro'y berdi degani bu ro'y bermadi degani. Mana shu ro'y bermasligi ehtimoli Q. Endi matematik kutilmaning ta'rifiga ko'ra bu mos elementlarning ko'paytmasi bo'ladi, ya'ni tasodifiy miqdor qabul qilish mumkin bo'lgan qiymatlarning ularni mos ravishda qabul qilish ehtimollariga ko'paytmalarning yig'indisi bo'ladi. Ya'ni 0 ga Q'ning ko'paytmasi hamda 1 ga P'ning ko'paytmasi mana bunaqa bo'ladi. Shunda ana shu tasodifiy miqdorning, ya'ni qisi tasodifiy miqdorning matematik kutilmasi P ga teng bo'ladi. Bu narsalar sizlarga ma'lum narsalar. Keyingisi Poisson taqsimoti bo'yicha taqsimlangan tasodifiy miqdorning matematik kutilmasi bilasizlar Poisson taqsimoti mana bunaqangi taqsimot. Hop, unda uning
taksimat qonunini tuzadigan bo'lsanglar, mana bu jadval hosil bo'ladi. Bu yerda ham endi uning matematik tuzilmasini topmoqchi bo'lsanglar, mana bu 0 ni y darajasi minus lambdaga 1 ni mana bu qiymatga, 2 ni bunga, 3 ni tagidagiga, 4 ni tagidagiga, m ni buning tagidagi qiymatlarga, o'sha ehtimolliklarga ko'paytmalarning yig'indisidan iborat bo'ladi. Bu yig'indi mana mana bu yerda hisoblangan. Mana o'sha 0 ni ko'paytirilgan, 1 ni, 2 ni va hokazo. Mana shu matematik tuzilma. Endi bu yerda mana birinchi qadri o'zi 0 bo'lib ketadi. İkinci kazıdan başlayıp biz lambda bilen y derecesi minus lambda'nın kaosundan taşkarga çıkarsak bana ben bu kaos içindeki yığındı hasıl buladı. Bu yığındını bir islak kuruyla bu katar buladı. Dereceli katar isiyle de bu seyir. Dereceli katarlarını kurganıydı. Kurgansıyla ülken kumuştırdı. Ana şu dereceli katar bu buladı. Eğer isiyle de bu seyir funksiyonu berilgan funksiyani berilgan nuqtada Taylor qatoriga yoyish degan mavzu yetilgan. Ana shunda agar o'sha berilgan nuqta 0 nuqtadan iborat bo'lsa, u o'sha Taylor qatori McLaren qatorini berib qoladi. Mana shu McLaren qatori y darajasi x y darajasi y ning lambda darajasidagi funksiyani buni lambdani o'zgaruvchi deb qaraydigan bo'lsak, bu funksiya bo'ladi. Mana shu funksiyani matlarning qatoriga yoyganimizda mana shu qavs ichidagi yig'indi hosil bo'ladi. Men mana bu yerga unaqa ham keltirib qo'ydim. O'sha y darajasi x matlarning qatoriga yoyilishi bor. Mana mana bu o'sha 0 nuqtada Taylor qatoriga yoyilishi yoki matlarning qatoriga yoyilishi mana shu bo'ladi. Mana e'tibor bersanglar, o'sha anaqa bilan men qavsdagi foda bilan bir xil, faqat bu yerda lambda, bu yerda x. Demak, mana shunday bo'ladi. Keyin mana shu endi bu mana bu qavs ichidagi foda y darajasi x ga teng-ku, yo y darajasi lambda ga teng-ku. Bu maklerin qatoriga ko'ra. O'shaning uchun mana shu qavs o'rniga y darajasi lambdani qo'ysanglar, mana bu y darajasi minus lambda bilan qisqarib ketadi. Bu yerda lambdani o'zi qoladi. Ya'ni mana bu kichik tasodifiy miqdorning matematik emas lambdaga teng bo'ladi. O'sha mana mana bu Poisson taqsimoti bilan taqsimlangan tasodifiy miqdorning matematik emasi lambdaga teng deb qoladi. Tak, keyingisi A sigma kvadrat parametrli normal taqsimlangan tasodifiy miqdor normal taqsimot qonuni isilada bo'lsa bu ham o'tilgan mana shuning xuddi mana shunaqangi mana shu normal taqsimot bilan taqsimlangan tasodifiy miqdorning matematik tuzilmasini topish ko'rsatilgan bu yerda xullas mana mana bu matematik tuzilma integral hisoblangan mana bu narsa 0 ga teng minus chekisidan chekislikgacha yo 0 ga teng bo'lib qoladida integral. Hammasi 0 bo'lib ketadi, faqat mana bu yerda a ni o'zi qoladi. Matematik tuzilmasi a ga teng bo'ladi. Men bu haqida to'xtalmoqchi emasman. Bu yerda endi shunaqa masalalar yechilganlar ko'rsatilgan. Hozir men doskada ko'radigan masala bor edi. Hozir. Endi bu x taqsimlangan tasodifiy miqdorning matematik tuzilmasi hisoblangan. Keyin dispersiyalar hisoblash ko'rsatilgan bu yerda o'sha Poissonniki normal taqsimotniki tekis taqsimotga ko'tarilgan yana mana bitta masalalar bor. Mana shu masalalardan bitta ikkitasini hozir vaqt yetgancha men doskada ko'raveraman. Nima bo'lib qoldi? Demak, vaqt yetgancha ko'raveraman. Mana mana shu masala. Xo'p, qaysi birini ko'ramiz? 2, 4, 6. Qaysi qizi ko'ramiz? Mana 4-tinchisini ko'raylik, keyin vaqt qolsa 6-tinchisini ko'ramiz. Demak, mana do'stdan yoqishim kerak. Birinchi o'zimni yozib olaylik. Thank you.
Demek topta 7'de olma var. 7'de. Ve kimden? 4'de. 4'de ok. 3'de kızıl. 4'de ok. 3'de kızıl. Ve kigen. Toptan tevekkalge 3'de olma var. X da sabitin burada alingen top olmalar sonunun dispersiyasını sabit. Yaxşı. Hani endi doskaga e'tibor berasizlar. Doska ko'rinyaptimi? Yo, yaltirab qolyapti. Men svetni o'chiraymi? O'chiring, svet yaltirayapti. Ko'rinyapti mı? Tak, endi qaranglar. Masala shundan iborat. Topda 7 olma bor, 4 tasi oq, 3 tasi qizil. 4 tasi oq, 3 tasi qizil. Tak, shundan 3 ta olyapmiz. Ana shu 3 tani ichidan oqlarning sonidan iborat tasodifiy miqdorning dispersiyasini topamiz. Demak, avvalambor tasavvur qonunini yozamiz. Mana shu 3 tadan nechta oq bo'lishi mumkin 3 tani ichida? Oq umuman bo'lmasligi mumkinmi? Mumkin. Ya'ni uchalasi ham qizil bo'lishi mumkin. Bitta oq bo'lishi mumkin. Ikkita oq bo'lishi mumkin. Uchta oq bo'lishi mumkin. To'rt oq bo'lishi mumkinmi? Ha? Olganimizni ichida 4 oq bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Mumkin emas. Yo'q, 3 ta olyapmiz. 3 ta olmayapti-ku o'zi. Sen için tut bunu. Bana şu kadar indi mantıkça herler bu işlere her demek mambu digeni mambu nol digeni olingen üçteden olingen üçtenin üçteden nol ta ok digeni bu üçelesiyem kızıl digeni. Yani olingen üçteden nol ta ok bu iş ihtimali mambu pasta. İngisi olingan 3 tadan bittasining oq bo'lishi, olingan 3 tadan ikkitasining oq bo'lishi, olingan 3 taning uchalasining oq bo'lishi. Mana shu ehtimolliklar. Mana shu ehtimolliklarni birinchi topishimiz kerak. Mana shu ehtimolliklarni topib, ana undan keyin o'sha dispersiyani topish formulasi o'qiymiz. Lekin dispersiyani topishga bizga matematikadan kerak bo'ladi. Hurmatli talabalar, hozir menga ko'rinyapti, ana vaqtimiz kam qoladi. Agar mavoda o'chib qolsa, hozir vaqt tugab o'chsa, yana qaytadan kirasizlar agar tugatmay qolsak. Yana qaytadan kirasizlar davom etsin. Demak, xo'p. Ha, 3 0 ni topamiz. Bu nima degani? Bu degani qopda 7 ta bor. 3 tasini olyapmiz. Ana shu 3 qopdagi olmalar 3 ta qizil, 4 ta oq. Bizga kerak bo'ladigan hodisa uchalasi ham qizil bo'lishi kerak, 0 ta oq bo'lishi kerak. Mana shuni hisoblash kerak bo'ladi. Tak. Keyingisi 3 1 bu degani demak 7 tadan 3 ta olindi. O'sha 3 tadan demak nishon ichidan bitta oq bo'lsin, ikkitasi qizil bo'lsin degani buni hisoblanadi. P 3 2 demak 7 tadan 3 ta olindi. Ikkitasi oq bo'lsin, ikkitasi qizil bo'lsin. 3 3 degani bu 7 tadan 3 ta olindi. O'sha uchalasi ham oq bo'lsin, qizil bo'lmasin degani. Mana shularni hisoblab chiqish kerak bo'ladi. Buni hisoblab chiqamiz, endi vaqt ketib qoladi. Hisoblab chiqsa demak, bo'ladi bu 1 taqsim 35. Hisoblab bilamiz.
Ha, o'sha birinchisi maxraji hammasida 35 bo'ladi. 35 suratda 1 bo'ladi. 1. Demak, bu ham 35 bo'ladi. Suratda demak, bu yerda 3 bo'lsa, 3 qoladi, bu yerda 4 qoladi, 12 bo'lar ekan. 35 bu yerda 3 bu yerda 3 4 4 2 2 2 2 3 6 bo'lar ekan. Bu yerda 35 evet, mana bu zapsi taşıganımda uşanı pavuda kılıp kılıp yolu olasın. Ama uçuramın dostlarım. Vaktimiz yani. Demek şimdi matematik tutulmasını toparınız. Dispersiyon topuşu matematik tutulma göre matematik geçen formülasyonu o zaman dispersiyon si tinguladı si kvadratının matematik tutulmasından si'nin matematik demek bizde matematik tutulma gereği burada olacaktı. Matematik tutulma matematik ikisi bilgiler için en ikisi bir takarlı en ilk matematik tutulma en ilk gün yol kupayetimden bir tarzını 5 plus 1 kupayetimden 12 tarzını 5 plus 2 kupayetimden 18 tarzını 5 plus 3 kupayetimden 4 tarzını 5 bana şunu kısabla çıkışımız gerekiyor. Demek ustaz formülası görmeyaptı da. Ne görmeyaptı? Formülası görmeyaptı. Ustazın bastırı varın. Evet, yani şimdi yaptığımız en ikisini toplamız. Bunu toplattırıyla. Bir m x kvadratını toplamız. Bu diganın 0'nin kvadrat kupayetirgen 1 tarzını 5. 1'nin kvadrat kupayetirgen 12 tarzını 5. 2'nin kvadrat kupayetirgen 18 tarzını 5. 3'nin kvadrat kupayetirgen 4 tarzını 5. Bu hesaplanır.
Bu hesaplangandan keyin, keyin dispersiya topiladi. Dx teng bo'ladi. Ma'mundan chiqqan natija qanday deb a desak, buni hisoblaysizlar. A desak, a yo. Ma'mumiz bir deymiz mana. Ma'mumsa buni b desak, b minus a kvadrat. Mana shu dispersiya bo'ladi. Tushunarlimi? Buni hisob-kitobini qilasizlar, qandaydir son chiqadi. Buni hisob-kitobini qilasizlar, qandaydir son chiqadi. Keyin b dan mana ma'mundan buning kvadratini ayirsanglar, dispersiya hosil bo'ladi. Tushunarlimi? Так. Hozir vaqtimiz tugayapti. Hozir yana bir marta kirasizlar qaytadan. Yozib olishni zapisdan yozib olasizlar. Savollar bormi bu bo'yicha?